Qandaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan kiber jinoyatni sodir etgan o'smir yigitning kirdikorlari fosh etildi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi yigit masofadan turib o'zgalarning millionlarini qo'lga kiritib yurganligi ma'lum bo'ldi. Muxbirimiz Behzod Qodirov tayyorlagan lavha shu haqda. Termiz shahridagi onlayn taksida ishlovchi haydovchi unga mijoz sifatida qilingan qo'ng'iroq egasining gapi bilan Paynet shoxobchasiga boradi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi yigit esa yana bir firibgarlik ortidan osongina mo'may daromadni qo'lga kiritgandi. Taksistlarga bog'lab berishini so'raganman. Men taksis haydovchilar telefon qo'ygan, qo'ng'iroq qilgan. Atrofingizda yaqinroq Paynetga borishini so'rayapman. Kartamdan 5 million so'm pul yetib oladi. Qo'lingizga chek qilib chiqarib beradi. O'sha chekni shahar hokimiyatiga olib kelib berasiz. Yolg'on gapirgan. Paynetga borib qo'ng'iroq qilganda Paynetga bergan. Paynetchi bilan aloqa qilganman. Men karta shotingizda 5 million chiqadimi? Chiqadi. Sizning karta raqamingizni yozing, tushirib bering deya. Pulini so'ragan. Pulini o'sha oldingizda turgan akam beradi. Yolg'on gapirgan. Mazkur holat bo'yicha Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga xabar qilindi. Sim kartasini o'chirib, bu voqealarni unutib, Marg'ilonlik yigit boshqa viloyatlardagi fuqarolarni ham xuddi shu tarzda chuv tushirishda davom etdi. Eng katta 8 million yetib olganman. Qo'qon shahrida bo'lgan. Shu birdan 8 million yetib olganman. Masalan, paynetchilarga shu boshimni maslahat beraman. Iloji boricha telefonda suhbatlashadigan insonlar bilan aloqa qilishmasin. Kirdikorlar fosh bo'lmasligi hamda ko'p miqdordagi qarzi sababli Toshkentga borib qing'ir ishini davom ettirgan yigit qisqa fursat ichida qilmishlari fosh bo'lishini bilmagandi. Bugun esa qilgan ishlardan pushaymonligini bildirmoqda. Men agar meni ko'rishayotgan bo'lsa, plastiklardan yechib olgan paynetchilar, taksistlardan aldagan taksistlar meni ko'rishayotgan bo'lsa, men kechirishlarini so'rayman. Men yoshlik qildim. Iltimos, meni kechiringlar. Yani şimdiden pişaymanım. Tezkor surishtiruvlari olib borilganda ushbu shaxs Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi fuqaroligi aniqlanib, tezkor guruh tuzilib, ushbu shaxsni qo'lga olish choralari ko'rildi. Termiz shahri ichki ishlar boshqarmasiga olib kelinib, hozirda ushbu fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Olib borilayotgan tergov jarayonida jabrlanganlar soni va aniq summalar ma'lum bo'ladi. Behzod Qodirov, Xolmat Ne'matullayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan.